Assalomu alaykum. Yoshlar teleradio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Efirda yangi davr. Tanishing bugun dasturimizda. Yangi yil shukuhi ortmoqda. Respublikamizning bosh archasi o'rnatildi. Shuningdek, jajji bolajonlarga prezident sovg'alari tayyorlanmoqda. Chet elga valyuta olib ketayotganda xushor bo'ling. Uning miqdori cheklangan. Farg'onalik yosh dasturchi ishlanmasi 150 ming AQSh dollarga baholandi. Samarqandda shaxmatning blitz va rapid yo'nalishlari bo'yicha jahon chempionatida o'rin olgan bellashuvlar bo'lib o'tadi. Meksikaning janubida muhojirlarning yangi karvoni shakllandi. Xabaringiz bor, shu kunlarda O'zbekiston yoshlari forumi o'tkazilib, uning doirasida rahbar va yoshlar uchrashuvlari tashkil etilmoqda. Ana shunday tadbir Oliy Majlis Senatida ham bo'lib o'tdi. Senat raisi hamda yoshlar ochiq muloqotida respublikamizning mingdan ortiq yoshlari qamrab olindi. Mamlakatimizda 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar 19 milliondan ortiq bo'lib, jami aholining 55%ini tashkil etadi. Ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash masalasiga esa alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan yoshlar bandligini ta'minlash muammolarini hal etishga qaratilgan tizim yoshlar daftari joriy etildi. Bundan tashqari, yoshlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash maqsadida imtiyozli kreditlar ajratildi. Ochiq muloqotda Senat raisi Tanzila Norboyeva shularni ta'kidlarkan, yoshlar siyosatiga oid qonunchilikdagi yangiliklar haqida ham ma'lumot berdi. Hozir qaranglar, 100 dan ortiq normativ huquqiy hujjatlar aynan sizlarning salomatligingiz, sizlarning bilim olishingiz, sizlarning kasb hunarga o'rgatishimiz, sizlarni hayotga kirib borishingiz uchun zarur sharoitlarni yaratishga bag'ishlangan bo'ldi. O'zbekiston 2030 strategiyasi ham bu yil qabul qilindi. Mana shu strategiyada ham asosiy ustuvorlik yoshlar. Ochiq muloqot davomida Oliy Majlis palatalari faoliyatiga ham to'xtalib o'tildi. Muloqot davomida turli soha vakillari bo'lgan ishtirokchi yoshlar so'zga chiqib, olib borilayotgan ishlarning ular hayotidagi o'rni haqida fikr bildirishdi. Shuningdek, o'zlarini qiziqtirgan savol va takliflar bilan Senat raisiga murojaat qilishdi. Xabaringiz bor, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda erta turmush masalasi keskin muhokama qilinyapti. Tegishli qonunlarni erta turmush nuqtai nazaridan qayta ko'rib chiqish fursati kelmadimikan? Gapingizda juda ham jon bor. Bu narsani misol uchun hozir mana Qashqadaryoda bo'layotgan buni bir eshitib qoldik. Eshitmaganlarimiz qanchadir. Oldinlari 17 yosh qizlar uchun, 18 yosh o'g'il bolalar uchun edi. Keyin biz buni juda ham ko'p kurashib, ikkalasiga ham teng qilib qo'ydik. Biz hozir agar 19 yosh, 20 yosh qiladigan bo'lsak, unda baribir ham shariy nikoh deymiz. ZAGSdan o'tmasdan nikohlar ko'payib ketishi mumkin. To'y qilaveradi, keyin 1-2 yildan keyin yoshim yetganda, misol 20 yosh qilib belgilasak, yoshim yetgandan keyin ZAGSga boraman-da rasmiylashtiraman degan dunyo qarash ham bo'lishi mumkin. Bunaqa ko'payib ketadi. Norasmiy nikohlar ko'payib ketadi. Shuning uchun bu yo'nalishda menimcha targ'ibot ishlari kattaroq rol o'ynasa kerak. Muloqotda yoshlarni parlament faoliyati va qonun ijodkorligining barcha bosqichlariga jalb etish, yangi va ustuvor yo'nalishlarni belgilashda ularning faolligini yanada kuchaytirish borasida takliflar berildi. Shu bilan birga yoshlar va parlament hamkorligini yanada rivojlantirish, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan normativ huquqiy hujjatlarni takomillashtirish bo'yicha vazifalar belgilab olindi. Gulnora Qoraboyeva, Sirojiddin Husanov, yoshlar. Bugungi kunda respublikamiz hududlarida 20 mingdan ortiq yoshlar axborot texnologiyalari bilan mustaqil shug'ullanib, xalqaro onlayn platformalar orqali yaratgan mahsulotlarini sotishyapti. Birgina Farg'ona viloyatida 2023 yil IT xizmatlari eksporti 818 ming dollarni tashkil etgan. IT park rezidentlari soni 69 taga yetdi. Farg'onalik yosh dasturchi o'z dasturini 150 ming dollarga sotdi. Muxbirimiz Gulnora G'iyosova bu haqda batafsil ma'lumot beradi. Farg'onalik yosh dasturchi Braille alifbosini tarjima qiladigan dastur yaratib, uni AQSh, Braziliya, Meksikaga 150 ming dollarga sotdi. Buni prezident ham e'tirof etdi. Bugun uning faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. 22 yoshli Muhammad Qodir Abduvoitov kompyuter bilan tillasha olishiga, bu sohaga qiziqish paydo bo'lishiga onasi sabab bo'lgan. Umuman kompyuter menda o'rtoqlarimga nisbatan erta paydo bo'lgan deb o'ylayman. Esim taniganimdan beri uyimizda kompyuter bor. Menimcha onam informatika fan o'qituvchilari bo'lganliklari uchun ham shunaqa bo'lsa kerak. Yoshligimda ko'proq o'yinlarga qiziqqanman, kompyuter o'yinlariga, hamma yosh bolalar kabi. Dasturlash bilan bo'lsa, taxminan 12 yoshimdan beri shug'ullanaman.
Muhammad Qodir zamonaviy kasb bo'lgan IT yo'nalishida ko'plab dasturlar yaratgan, ulardan eng ommalashgani esa Braille alifbosini tarjima qiladigan dasturidir. Har xil sohalarda o'zim sinab ko'rganman. Mobil o'yinlar yasash, veb-saytlar yasash, mobil dasturlar, kompyuter uchun dasturlar. Menimcha 50 tagacha bo'lsa kerak. Ularning ichida eng faxrlanib aytiladiganim bu Braille recognition, shubhasiz, chunki Braille recognition ilovami bütün dünya bu işi işletişedi. Yani şu prezidentimiz takliyendi, şu en kop faydalanan devletler bu Meksika, Amerika ve Brezilya'nı təşkil qiladi. Bu Braille yazığını, koz aciz adamlar için mocallangan, reliefni yazığını, adlı yazığı gələntir beridiyan, mobil ilave. Bunaqa play market, yani bazarda bar başqa ilavalardan mənikinin farkı, mənikin kameradagi signal orqali, ya'ni kameradagi oddiy rasm orqali Braille yozuvini tanib oladi va u narsani Braille yozuvini, ya'ni oddiy alfavitga aylantirib bera oladi. Mana menda Muhammad Yusufni Xalq bo'l elim degan kitobini Braille yozuvda yozilgan varianti bor. Xo'p, hozir prilojeniya ham ishga tushirib, bu narsani tarjima qilishga harakat qilib ko'ramiz. Buning uchun Braille recognition ilovasini yoqamiz. Bu yerda qaysi tilga tarjima qilayotganimizni kiritsak bo'ladi. Ikkita ingliz tili, portugalcha, ruscha, o'zbekcha, lotin va kirill tilida. Va kamera knopkasini bosamizda varog'imizni rasmga olamiz. Dastur analiz qilyapti rasmni va bizda natija paydo bo'ldi. Modelimiz hozirgi kunda 97% natijani ko'rsatyapti. 2021-yilda dekabr oylarida mende mobil ilova tayyor bo'lgan ve onu Google Play ve App Store platformalariga joylashtirganman. Hozir kungacha mende 50 mingdan ortiq o'rnatishlar ve ulardan 15 mingga yaqin foydalanuvchi aktiv hisoblanadi. Farg'onada bu kabi iqtidor egalarini aniqlash va ularni qo'llab-quvvatlash maqsadida turli ko'rik tanlov va loyihalar amalga oshirilmoqda. Joriy yilda IT sohasida xususan startaplarni rivojlantirish bo'yicha juda ham ko'p ishlar amalga oshirilgan. Hozir statistikaga e'tibor bersak, 100 ga yaqin viloyatda startaplar bor. Bu startaplar asosan universitetlarda yoki inkubatsiya akseleratsiya markazlari, bundan tashqari IT o'quv markazlarini o'quvchilari, shuningdek IT soha vakillari tashkil qiladi ushbu startaplarni yaratuvchilari hisobiga. Va viloyatimizda 1 milliarddan oshiq loyihalar moliyalashtirilgan hisoblanadi. Bu sohada yangilik yaratayotganlar bilan birga sohaga qiziquvchi yoshlar ham kundan kunga ortib bormoqda. Kelgusi yil Farg'onada IT xizmatlari ko'rsatuvchi yangi eksportchilar soni 130 taga va eksport hajmini 14.7 million dollarga yetkazish rejalashtirilgan. Poytaxtimizda ilk bor xavfsiz hayot pasportlari tadbiriga start berildi. Mazkur tadbir Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan tashkil etildi. Tadbir JAR Sport sog'lomlashtirish majmuasida bo'lib o'tmoqda. Bu yerga kelgan yoshlar ongida ona vatanga muhabbat, istiqlol g'oyalariga sadoqat, yurt va uni himoya qilish muqaddas burch ekanligini anglab yetish kabi tuyg'ular paydo bo'ladi. Ushbu pavilyonda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tarkibidagi sohaviy xizmatlar ko'rgazmasi tashkil etildi, ya'ni ularning faoliyati namoyish etilmoqda. Asosiy maqsad fuqarolarni, ayniqsa yoshlarni ushbu faoliyat bilan yaqindan tanishtirish. Bir nechta xizmatni faoliyati to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatib beriladi. Bugungi kelgan mehmonlar ular xodimlar bilan muloqotda bo'lishadi. Bizni maxsus texnikalar, maxsus ekipirovkalarimizni yaqindan ko'rishligi mumkin. Biz bu yerga onlayn tirlarni ham olib keldik. Ya'ni bolajonlarimiz va kelgan mehmonlar o'zlari ham ko'rishlar mumkin qanchalik bu narsalar bugun zamonaviy rivojlangan bizning xizmatda. Ko'chada xavfsizlikni ta'minlash, yo'llarda qoidabuzarliklarga chek qo'yish maqsadida foydalanilayotgan qurilmalar ham terilgan. Misol tariqasida narkotester, alkotester moslamalari, xodimlar xizmatda foydalanish kerak bo'lgan body kameralar, shuningdek ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirish, transport vositalarining hamda haydovchining ma'lumotlarini aniqlash maqsadida, ya'ni elektron aniqlash maqsadida planshet moslamalari ham ushbu joyda mavjud.
İçki İşler Vazirligi, Jamoat Xavfsizligi Departamenti, huquqbuzarliklar profilaktikasi qoshida ochilgan 12-59 raqamimizga respublika bo'yicha tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan fuqarolardan murojaatlar kelib tushadi. Markazga kelib tushgan har bitta murojaat zudlik bilan joylarga ijrosi ta'minlanishi uchun yuboriladi. Bunda bizga ishonch axborot tizimi yordam beradi. Hozirda bu yerga biz 12-59 qisqa raqamimizning kichik bir filialini keltirganmiz. Lekin asosiy ish jarayoni Ichki ishlar vazirligida davom etyapti. Bugungi tadbirda Ichki ishlar vazirligi e'lon qilgan uyushmagan yoshlarni ilm, ma'rifatga va ma'naviyatga undovchi, shuningdek bilimsizlik bilan hayotda muvaffaqiyat qozonib bo'lmasligini tushuntirishga qaratilgan ijtimoiy roliklar tanlovi g'oliblari ham taqdirlandi. Bilasizmi, ijtimoiy rolikning asosiy maqsadi yoshlarni yuragiga motivatsion tarzda kirib borish. Yosh kattalardan ko'ra tengdoshlar nisbatan o'zlarini tengdoshlarga jihatdan ko'proq ta'sir qila oladi. Ta'lim olishda ota-onaning befarqligi ham qaysir ma'noda muammolarimizdan biri. Va bu stereotiplarga qarshi kurashish maqsadida o'zimizning kerakli adekvat takliflarimiz bilan va aynan videorolikdagi muammolarga dozib yechimlar bilan ham keltirib o'tganmiz. Mana bu itning laqabi Rex. Bu chempion. Rex xizmat iti hisoblanadi. Bu portlovchi moddalarni qidirib topishga o'rgatilgan. Hozir biz isqidiruv yo'nalishi bo'yicha, portlovchi yo'nalishi bo'yicha, giyohvand moddalarni qidirib topish yo'nalishi bo'yicha xizmat itlarini olib kelganmiz. Asosan bizani xizmatimiz yo'l patrul xizmatlari, blokpost va jamoatchilik o'rtasida patrullik qilamiz, jamoatchilik o'rtasida xizmat itlarimiz bilan. Poytaxtimizda ilk bor o'tkazilayotgan xavfsiz hayot posbonlari tadbiri davom etmoqda. Maqsud Ashrimboyeva, Shohruh Toshnazarov, yoshlar. Dasturimiz davom etadi. Sayohatga ketayotgan, mehnat safariga yo'l olgan insonlar mamlakatimizdan chiqib ketayotganida ma'lum miqdordagi pul mablag'ini o'zi bilan olib ketadi. Bu tabiiy albatta, ammo ana shu valyuta miqdori qonun bilan belgilab qo'yilgan. Mana shu cheklovlarni pisand qilmasdan yashirincha valyutalarni olib chiqishga urinayotgan shaxslar uchramoqda. Davlat xavfsizlik xizmat xodimlari tomonidan shu turdagi jinoiy holatlar aniqlandi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023-yil 4-sentyabrdagi 443-son qaroriga muvofiq bugungi kunda mamlakatimizda jismoniy shaxslar 100 million so'm ekvivalentigacha bo'lgan miqdordagi naqd chet el valyutasini bojxona nazoratida deklaratsiya to'ldirmagan holda xorijga olib ketishlari mumkin. Shuningdek, jismoniy shaxslarga 100 million so'm ekvivalentidan ortiq miqdordagi naqd chet el valyutasini amaldagi qonunchilik talablariga muvofiq mamlakatimizdan tashqariga bojxona nazorati qoidalariga rioya etgan holda bojxona yuk deklaratsiyasida qayd etib, olib chiqib ketishlariga ruxsat etiladi. Ammo o'rnatilgan tartiblarga bo'ysunmasdan chet el valyutasini noqonuniy ravishda xorijga olib chiqish holatlari uchrab turganligi ham aynan haqiqat. Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Toshkent shahri, Andijon va Namangan viloyatlaridagi yirik savdogar va tadbirkorlarning juda ko'p miqdordagi xorijiy valyutalarini aylanma yo'llar orqali Qirg'iz Respublikasiga o'tkazish bilan shug'ullanib kelgan jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Xususan Andijon shahrida yashovchi 1998 va 2002 yillarda tug'ilgan ikki nafar shaxs joriy yilning may oyida Toshkent shahrida juda ko'p miqdordagi chet el valyutalarini qabul qilib olib, ularni jinoiy sheriklariga yetkazish uchun Farg'ona viloyati tomon yo'l olishadi. Farg'ona viloyatining Yozyovon tumani hududida ular ushbu xorijiy valyutalarni Qirg'iz Respublikasiga bojxona nazoratini chetlab o'tkazishi kerak bo'lgan. Quvasoy shahrida istiqomat qiluvchi 1999 yilda tug'ilgan fuqaro bilan uchrashgan vaqtlarida Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Ular harakatlanib kelgan Spark rusumli avtomashina xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, avtomashina salonida 4 dona qora rangli polietilen paketlarga o'ralib, skotch bilan mahkamlangan jami 590,945 AQSh dollari borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi. Shuningdek, tezkor tadbir davom ettirilib, jinoiy guruh yetakchisi bo'lgan Quvasoy shahrida yashovchi 1981-yilda tug'ilgan shaxs ham qo'lga olindi. Holat yuzasidan Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan mazkur fuqarolarga nisbatan Jinoyat kodeksining 25 orqali 182 moddasining 2 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borildi. Natijada jinoyat ishlari bo'yicha Namangan tuman sudi tomonidan ushbu shaxslarning 2 nafariga nisbatan 5 yil, qolgan 2 nafariga nisbatan esa 5 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Xalqimizdan sizlardan kechirim so'rayman. Sizga tushunmayman. Kelgusida bunday jinoyat qilmaslikka va'da beraman.
shuningdek ashoviy dalil sifatida olingan 590945 AQSh dollari va Spark rusumli avtomashina davlat egaligiga o'tkazildi. Mana, yangi yil ham eshik qoqmoqda. Ko'z ochib yumguncha yana bir yil ortda qoldi. Yaxshi xotiralar, ezgu niyatlar bilan 2023-yilni kuzatib, 2024-yilni kutib olishga tayyorlanyapmiz. Yangi yil bayrami kunlari yaqinlarimizni xursand qilishga harakat qilamiz. Ayniqsa, bolajonlarning ko'nglini olish, ularga turli sovg'alar ulashishga oshiqamiz. Xususan, ota-ona qaramog'idan mahrum va nogironligi mavjud bo'lgan bolalarga har yili prezident sovg'asi taqdim etiladi. An'anaga sodiq qolgan holda bu yil ham ushbu sovg'alarni tayyorlash, qadoqlash ishlari amalga oshirilmoqda. Muxbirimiz maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan tashkil etilgan press-turda ishtirok etib, jarayonni bevosita kuzatdi. Biz Toshkent shahrida joylashgan 35 ming metr kvadrat maydonni egallagan ulkan qandolat fabrikasidamiz. Bu yerda 800 nafar xodim mehnat qiladi va har kuni tonnalab shirinliklar ishlab chiqariladi. Aynan mana shu hududda bolajonlar uchun prezident sovg'asi qadoqlanmoqda. Har yili an'anaga aylangan prezident archasi tadbirlari bilamizki, shu yurtimizdagi yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar, mehribon uylari tarbiyalanuvchilari, soz bolalar shaharchasini tarbiyalanuvchilari, shu bilan bir qatorda oilaviy bolalar uylarida tarbiyalangan bolalarimizga va o'zini xizmat vazifasini ado etish paytida vafot etgan harbiy xizmatchilarning farzandlariga mo'ljallangan. Bu tadbirlarimizda bu yil joriy yildagi prezident archasi tadbirlarimizda 11 mingga yaqin mana shu turdagi toifadagi bolalarimizni qamrab olishni mo'ljallaganmiz. Bularni o'sha hokimliklarimiz tomonidan mahallalardan berilgan ro'yxatlar asosida shakllantirilgan har bir bolajonimizga sovg'alar yetib borishi inobatga olingan. Prezident sovg'asining har bir qutisidan shirinliklar, o'quv qurollaridan iborat 21 turdagi mahsulotlar o'rin olgan bo'lib, ularga davlat rahbarining bayram tabrigi ham ilova qilinmoqda. Sovg'alar ichida bolalar uchun zarur kichik texnikalarni ham uchratish mumkin. Bu yilgi sovg'alarimiz tarkibida 17 xildagi shirinliklar, undan tashqari smart soat hamda katta yoshli bolalarimiz uchun planshetlar va kanselleriya mollari o'z o'rin olgan. Qandolat fabrikasining har bir xodimi doimgidan ko'ra shijoat bilan ishlamoqda. Negaki ularning bu harakati ezgu amalga yo'naltirilgan. Ular minglab bolalarni xursand qilishga oshiqishmoqda. Mana shu sovg'alar bolalarning qo'liga yetib borganda ular albatta shod bo'lishadi. Bunga o'z hissangizni qo'shayotganingizdan mamnunmisiz? Albatta xursandman. Bolalari xursand bo'lgani bizga ham xursand, hissamizni qo'shayotganimiz xursandmiz. Bu sovg'alarni tayyorlayotganda bolalarni xursandligini tasavvur qilyapman. Kelayotgan yangi yil bilan bolalarga tilaklarim bor. Sog'-salomat bo'lib yursin. Sovg'alardan olishayotganidan biz ham xursand bo'lamiz albatta. O'zimiz taqdim etib va xursandchiligiga biz ham sherik bo'lamiz. Yangi yilga hammaga omadli va barakatli yil bo'lishini tilab qolamiz. Bu sovg'alar Toshkent shahri hamda Toshkent, Sirdaryo, Jizzax viloyatlariga avtotransportlarda, boshqa hududlarga esa samolyotlar orqali tezkorlik bilan yetkazilishi kutilmoqda. Ular hududiy hokimliklar ishtirokida bolajonlarga 29-30 dekabr kunlari taqdim etiladi. Azizaxon Ilyosxonova va Jahongir Qosimov yoshlar. Mavzuni davom ettiramiz. Albatta, yangi yil bayramini yasatilgan archasiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Bu yil ham mamlakatimizning bosh archasi Toshkent shahri Istiqlol ko'chasida joylashgan Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxona oldiga o'rnatildi. 25 dekabr kuni ushbu archa barcha uchun ochildi. Xo'sh, respublikamizning bosh archasi joylashgan mazkur maydon yangi yil bayramini o'tkazishga tayyormi? U yerda hamyurtlarimiz uchun qanday sharoitlar hozirlangan? Muxbirimiz vaziyatni yaqindan o'rganish maqsadida u yerga borib, tashrif buyuruvchilar bilan suhbatlashdi. Ko'rkam, shu bilan birga mahobatli hamda hashamatli bo'lgan ushbu 35 metrlik archa bugun poytaxtliklar hamda Toshkent shahri mehmonlarini o'ziga chorlamoqda. Bu yerda unga hamohang tarzda turli dekoratsiyalar ham yasatilgan. Ma'lum qilinishicha archani bezatishda 18 mingdan ortiq o'yinchoqlar hamda turli xil bezaklardan foydalanilgan. Maydon nafaqat bayramona bezatilgan, balki unda bolalar attraksionlari ham bor. Bundan tashqari bu yerda san'atkorlar tomonidan keng ko'lamli ko'ngilochar dasturlar, shoular o'tkazilishi uchun katta sahna mavjud. Unda har kuni yorqin estrada yulduzlarining chiqishlari kutilmoqda. Yangi yil archasi atrofida esa hamyurtlarimiz ko'tarinki kayfiyatda, barcha oilaviy kelib hordiq chiqarmoqda. Ayniqsa bu jarayonda bolajonlar juda faol. Biz archaga keldik.
Artık çok güzel eken, çırali eken, onçalar kop eken, balan eken, kaçırıyla uçtu. Keyfiyetimiz zor buldu. Ülken bile mazakıp aylandık. Artık dayan çırali eken, hazır bayram buldu. Bayramda hemen bolara oynaştık, şerle ettik, süpermen yaktı. Hemen bayram bilan tabrikliyim. O'rmon malikasi bo'lmoq archani tomosha qilish uchun bu yerga respublikamizning turli hududlaridan ham yurtlarimiz tashrif buyurishmoqda. Xursandchilik onlarini suratlarga muhrlashmoqda. Xullas muhtasham archa atrofida sayr qilib yurgan qay bir yurtdoshimizni suhbatga chorlamaylik. Ularning barchasi chin ko'ngildan to'lib toshib, yangi yil tabriklarini bildirishdi. Biz Jizzax viloyatidan keldik. Mana Toshkentga aylanishga bolalarim bilan. Bugun archaning ochilish kuni ekan, mana tomosha qildik, aylandik. Judayam yaxshi taassurotlarga ega bo'ldik. Juda ham ko'tarinki kayfiyatda yuribmiz. Har bir joyda har xil dekoratsiyalar qo'yilgan. Ayniqsa kechki payt kelsa juda ham yorqin emotsiyalar bera oladi. Shuningdek, bu yerda tashrif buyuruvchilarga qulaylik yaratish maqsadida shirinliklar, o'yinchoqlar va esdalik sovg'alari sotiladigan savdo nuqtalari ham faoliyat yuritmoqda. Eslatib o'tamiz, bayram tadbirlari joriy yilning 25-dekabrdan 2024-yilning 10-yanvariga qadar har kuni soat 11:00 dan 22:00 gacha o'tkaziladi. Tomoshalar inson madaniy xordig'i uchun muhim hisoblanadi. Teatrlar bu borada o'ziga xos o'ringa ega. Namangan viloyati musiqali drama teatrida Alisher Navoiyning Sabbai Sayyor dostoni asosida dramaturg Haytmat Rasul tomonidan yozilgan musiqali dramaning premyerasi bo'lib o'tdi. Yangi asar davlat buyurtmasi asosida Muqimiy teatri bosh rejissyori Doston Haqberdiyev tomonidan sahnalashtirildi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz. 2023-yil mavsumini Namangan viloyati teatri qator yangi spektakllar bilan yakunlamoqda. Joriy yilda davlat buyurtmasi asosida ikkita spektakl sahnalashtirildi. Bittasi jahon dramaturgiyasidan Jean-Baptist Molyarning Skapenning nayranglari asari bo'lsa, ikkinchisi Alisher Navoiyning Sabbai Sayyor dostoni asosida tayyorlangan musiqali dramadir. Yangi asar Muqimiy teatri bosh rejissori Doston Haqberdiyev tomonidan tomoshabinlar hukmiga havola etilmoqda. Bugun biz teatrda mana shunaqangi o'zbekning asl asarlarini qo'ysak, albatta yoshlarimiz, keng tomoshabinlar teatrdan haqiqiy ibrat olishadi. Hazrat Navoiy davriga sayohat qilishadi va Hazratni ilgari surgan g'oyalarini bir munchasini bo'lsa ham tushunib ketishsa, men o'ylaymanki, teatr o'z niyatiga yetgan bo'ladi. Teatr premyerasiga tashrif buyurgan tomoshabinlar sahna bezaklari, qahramonlarning liboslari yo ijro mahoratiga mahliyo bo'ldilar. Spektaklni ko'rar ekansiz, Hazrat Navoiyning buyuk maqsadi va maslagi hozir ham o'z dolzarbligini yo'qotmaganiga amin bo'lasiz. O'sha davr 15-asrni to'laqonli namoyon eta olganligi yoki Shoh Bahromning hayotini xuddiki hayotda ro'y bergandek aks ettirib bera olganligi bilan juda katta ahamiyatga ega. Besh kun davomida Samarqandda shaxmatning blitz va rapid yo'nalishlari bo'yicha jahon chempionatidan o'rin olgan bellashuvlar bo'lib o'tadi. Yangi O'zbekiston bog'ida yangi nafas ekiden ommaviy yugurish musobaqasi o'tkazildi. Navbat sport xabarlariga. 2023-yilgi futbol mavsumida O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi bo'lishga nomzodlarning yakuniy uchligi tuzildi. Undan CSKA futbolchisi Abbosbek Fayzullayev, Fransiyaning Lens klubida to'p tepayotgan Abduqodir Husanov hamda Oston O'runovlarning nomi o'rin olgan. Bundan tashqari kengaytirilgan ro'yxatga Sherzod Nasrullayev, Otabek Shukurov, Jaloliddin Masharipov, Igor Sergeyev, Eldor Shomurodov va yana qator futbolchilar kiritilgandi. Yakunda esa ular orasidan 3 nafar nomzod tanlab olindi. Yangi nafas ekiden ommaviy yugurish jamoaviy musobaqasi yoshu qarini jamladi. Yangi O'zbekiston bog'ida qator tashkilotlar hamkorligida tashkil etilgan musobaqada ishtirokchilar erkaklar, ayollar va aralash estafeta hamda boshqa toifalar bo'yicha raqobatlashdilar. Ommaviy yugurish marafoni ko'tarinki ruhda tashkil etilib, har bir qatnashchi bitta aylana bo'ylab 318 km masofani yugurib o'tdi. Jamoa Yangi O'zbekiston istirohat bog'i hududida ma'lum bir yugurish marshruti bo'ylab jami 226 kilometr masofani bosib o'tdi. Yakunda mix yo'nalishda Zi Rantim jamoasi, erkaklar o'rtasida esa Mudofa vazirligi, ayollar orasida esa Radik Team jamoalari marraga birinchi bo'lib yetib keldi. Taqdirlash marosimida g'oliblarga tashkilotchilar tomonidan pul mukofotlari hamda medallar topshirildi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini yangi davr ko'rsatadi. Dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.